السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ صالح، soruyu versem bana değil mi? Yani kece gitsin bir saatli kısal. Sadık sana kanı hakkında ekken gaplarımızda maruzamızda eşitik. Bir buradarım var idi. Şu Sadık Samarkandı yeni tınla bir gün siz isminizde bolsa ekken ediniz. Sadık Samarkandı özünü Salafi mende bekledi. Eğer şunu menge tapıp versen, men onu eşitmeymen degen de kaldı da menge. Şimdi şunu nima kılsam boldu. Xo'p, unaqa kimmidir, nimadir deyishligini topib bersang, undoq qilaman degan odam ixlosni bilmaydigan odam. Din qandaydir garov ustiga qurilmaydi. O'ziga ishongan odam bo'lsa, bahs maydonida aytishi mumkin. Lekin din unaqangi nimanidir asosiga shart qo'yib, garov ustida qilinadigan narsa bo'lmaydi. Sodiq Samarqandiyni doim sohbatimni eshitgan odamlar insof bilan eshitsa bir og'iz, yarim og'iz, chorak miqdoricha ham shaxsiyati haqida gapirmayapman. Shaxsiyatini hurmat qilyapman, Hafizahulloh deyapman, Sodiq Samarqandiy birodarimiz deyapman. Tamam. Endi salafiylik nima o'zi? Salafiylik o'sha Allohga makon isbot qiladiganlar, jism isbot qiladiganlar, har qanday mazhabdan olib ketaveraman deydiganlar, kitobi sunnatdan o'zim tushunganimni olaman deydiganlar salafiylikni unsurlari, ming turli unsuri bor uni. Bu unsurlar ichida Sodiq Samarqandiy birodarimiz aynan salafiy. Salafiy o'zi inkor qilmaydi, salafiymiz deydi, salafga ergashamiz deydi. Da'vo salafga ergashamiz deydi. Aslida o'zlarining mafhumlariga ergashadi ular. Ben bergan raddiyada o'sha avvaldan qonchisa tahorat sinadi degan raddiya qon tahorat sindirmaydi, hanafilar adashdi degan gaplariga raddiya berganim, paypoqqa mahs torsa bo'ladi degan gaplariga ilmiy asosda raddiya berdim. Kechagi suhbatimizda ilmiy asosda raddiya berdim. İmam Müslim'in rivoyatlaridagi aynallohni amintum man fissama am amintum man fissamani tafsirlarini asosdek asoslab berdim. İlmiy asosda berdim. Bunga raddiya ilmiy asosda bo'lsa eshitish kerak. Bo'lmasa, yo, buni mana bunday deganini isbotlab bersang, keyin eshitaman. Bu ixlos emas bu. Bunday odam taassub, mutaassib bo'ladi. Mutaassib degani o'zini fikriga qattiq mahkam yopishib olgan odam. O'zi bilmagan narsasiga johil. Ya'ni o'zi bilmagan narsasiga dushman. Bu bo'ladi. U to'g'ri emas. Samimiy odam, xolis odam mavzuni ilmiy vazniga e'tibor qaratadi. Nima deyapti Abror Muxtor Ali, nima deyapti? O'zini shaxsiy gapini gapirdimi? Shuncha gapni ichida nimaga urg'u berdi? Xo'p, Sodiq Samarqandiyni mana gaplarini qo'ydi. Xo'p, davomida nimani gapirdi? Qayerda xatosini isbotlab berdi? Buning xato emasligini kim isbotlab beradi? Ko'rsatib bersin. Deyish kerak. Ha, hadisdan gapiryapti. Boshqa rivoyatlarni hammasini keltirib, umumiy jamlaganda nima ma'no kelib chiqishini aytib beryapti. Shaxsiy o'zini emas, ulamolarning gapini gapirib beryapti. Imom Navoviydan rivoyat qilib keltiryapti. Ahmad ibn Hanbaldan rivoyat keltiryapti. Malik ibn Anas radhiyallohu anhum ajma'inlardan rivoyat keltiryapti. T qilish kerak. U ixlos bu. Samimiy odam, samimiy odam adashmaydi. Alloh taolo uni hidoyatini to'g'rilaydi. Shuning uchun mana bu gapini top bersang iymon keltiraman, mana bu gapini top bersang keyin eshitmayman degan gaplar to'g'ri emas. Eshitsa eshitaversin. Majbur emas hech kim. Men shu o'rinda bir hadisi sharifni eslatib qo'ymoqchiman. Payg'ambar alayhisalotu vasallam aytdilarki, Alloh subhanahu va taolo jannat ahllarini jannatga, jahannam ahllarini jahannamga soladi. Vala ubali deganlar. Parvo qilmaydi deganlar. Kim jannatni tanlasa, jannatni tanlagani o'ziga foyda. Allohga nimadir foyda keltira olmaydi. Kim jahannam yo'liga yursa, u o'ziga ziyon. Allohga zarar keltira olmaydi. Bu og'irroq misol bo'ldi, lekin buni yengilroq tushunaman desangiz, kim hidoyatni xohlasa, o'ziga foyda.
biz unga majbur emasmiz ko'zini ochib yirib miyasini ichiga tiqib qo'yishlikka. Og'ziga chaynab chaynab yutmasa tram bilan bosishlikka majbur emasmiz. Biz aytyapmiz, aqli o'zida, aqli xushi joyida solishtirsin. Kim shariatga amal qilyapti? Kim haqorat qilyapti? Kim musulmonni najas deyapti? Kim musulmonni kofir deyapti? Kim musulmonni birodarim deyapti? Solishtirsin. Kim hadislarni asl hamma mavzusidan olib chiqib gapirib beryapti? Kim bitta hadisdan o'zining tushunchasini qo'llab-quvvatlayapti? Solishtirsin. Ergashsa Alloh hidoyat qilgan alhamdulillah, ergashmasa Allohni hikmati ulug', Allohu akbar deymiz, boshqa gap yo'q. Tushunarliga? Shut the door.